Assalomu alaykum. Kanalimizning ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar. Xudo xolasa bugun maxsus video qilamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xalqimizga manfaat tegadigan akalarimiz, yangi qo'y boqmoqchi bo'lgan akalarimizga xudo xolasa qo'y boqish sirlarini batafsil yetkazib o'tamiz. Xudo xolasa bugun hafta kuniga seshanba 2025-yil 16-dekabr. Video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Xudo xolasa bugun Umidjon do'stimizning xonadoniga kelganmiz. Chiroyli qilib sizlarga video obzor qilib beramiz. Video boshidan bittadan like bosib, kommentariy yozib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa hamma ma'lumotlarni yetkazib o'tamiz. Umidjon, tuzumsiz? Assalomu alaykum. Charchamay. O'zingiz yaxshimi? Sizga omad, ahvollarimiz. Zug'ob turibsizmi? Obunachilaringizga omad hammasiga qo'llab-quvvatlab tursin. Like ayamay bosib ko'ringlar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Xudo xolasa bugun qo'y boqish sirlarini batafsil o'rgatamiz. Batafsil yoritib berasiz obunachilarimizga. Xudo xolasa bo'g'oz sezonda bo'g'ozga qanaqa yem beriladi, Qisir qo'yga qanaqa yem beriladi, o'rgatiladi. Xudo xolasa. Xolasa videomizni o'tkazmay ko'rib turasizlar. Mana shu qo'ylarni mana baqishyapti turgan ekan. Hammasi baquvda qo'ylar, Umidjon bular. Baquvda qo'ylar. Necha bosh qo'y boqasiz bayda? Hozir bayda 40 ta bor. 40 ta, xudo xolasa mana kilitga qilib bo'lib qo'yilgan ekan. Saramjon sarishta qilib, xudo xolasa qo'chqar shikiliga bular. 3 tasi qo'chqar. 3 ta qo'chqari ham bor ekan akalar. Hammasi mana qo'chqari addenni, sog'lig'i addenni turib ekan mana akalar. Molxonamiz necha metr, bey? Xo'p, qo'ramiz uzunasi 16 metr. Uzunasi 16 metr. Ichi-chi? Ichi opshik salafongacha 6,5 metr. 6,5 metr salafon ham to'sib qo'yishibdi, qishda sovqotmasligi uchun. Xudo xolasa bularni yeb ichishlarini hozir asta-sekinlik bilan sizlar bilan yoritib boramiz mana akalar. Qo'ydan daromad yaxshi ekanmi, Umidjon? Obunachilarga tavsiya berasiz? Tavsiya beramiz. Qo'yni boqaveringlar, Rossiyani atmang qo'yaveringlar Rossiyani. To'g'ri, chet elda ishlab yurgan musofirdagi akalarimiz ham bu yoqqa kelishgandan keyin o'ylanib o'tirmaysizlar. Qo'y biznesini boshlasangiz bo'laveradi. Mana shu do'stimiz ham qo'y biznesi bilan shug'ullanadilar, xudo xolasa. Qo'yni har bitta ko'shangani pulda, ko'shanib tursa bo'ldi. Ko'shangani pul. Mana akalar, qo'rangizda hammaga nasib qilsin. Bittadan like bosib boslashaytiga. Baqish oldi bolalarni ham mana bo'g'ozlar ekan akalar. Bolalarni. O qaranglar. Xudo xolasa hammaga nasib qilsin mana shunaqa qo'ylarni baqish qo'rasida. Bularni yemini necha mahal yemaydi bir kunda, Umidjon? Ertalab, kechqurun 2 mahal yeydi. 2 mahal yemaydi. Abitgachi? Yo'q, abitga shu suv xolos. Abitga suv ichadi, ertalab kechqurun yem beriladi, xolasa. Faqat bir xil vaqtda beriladi. Bir xil vaqtda beriladi. Ertalab nechida berasiz? Ertalab 7 da. Ertalab 7 da. Kech taraf shu mana 4,5-5 atrofida beramiz. 4,5-5 atrofida yemini yeydi akalar. 2 mahal yemi ekan, xudo xolasa yemini ham batafsil tushuntirib, necha kilo nima beriladi, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Bu qo'ylar tashaganingizga qancha bo'ldi, Umidjon? Xo'p, 3 oydan o'tdi. 3 oydan o'tdi. Sir bo'lmasa, mana shuni summasini ham aytib ketasiz, obunachilarga to'liqroq ma'lumot berib ketaylik bugun. Xo'p, bu yerda 2 tishligi ham bor, 6 taligi ham bor. Hamma yoshidan bor. Hamma yo'qdan bor. Xo'p, 5 dan 6,5 gacha terilgan bayda qo'ylar. 5 milliondan 6 million so'mgacha terib olingan ekan akalar. Xudo xolasa qiziqqan obunachilarimiz fikr va mulohazalaring bo'lsa, kommentariyalarga bildirib o'tkaverasizlar. Xudo xolasa qo'ldan kelganicha javob berib o'tamiz. Daromad yaxshimi, Umidjon? Daromad zo'r, Xudoga shukr. Qo'y darqasidan biznesni boshlab olgansiz. Biznesni boshlab oldim mana. Xolasa nechtadan boshlagansiz boshida? 10 ta. 10 tadan boshlab 40 boshga chiqdi, xudo xolasa. Xolasa. Mana akalar, sizlarga ham tavsiya beramiz, xudo xolasa 10 boshdan boshlab mana 40 boshga yetibdi. Alloh chorvangizga baraka bersin. Umidjon, siz ham noyoblardan tergan ekansiz, qo'chqorlarni ham. Urug'liqqa terishgan ekan, xudo xolasa mana sariq varianti, qora, hamma variantidan baqqani bahyapsiz ekan, ha? Hamma yo'g'idan bor. Xudo xolasa sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Ular ukor dorisini ham qildirib turasizmi? Ukor dorisi olganimizdan oldin qilingan. Hozir bo'g'ozlik uchun aksariyat ukorlar qilinmaydi. To'g'ri, men ham shu an eshitdim, bo'g'oz qo'yib ukor dori qilib bo'lmaydi deb eshitganman, xudo xolasa. Ukor dorisi ham qisir bo'lsa qilib tursalaring bo'ladi. O'sha doktorlarning nazorati ostida akalar. Hammasi bo'g'oz-a, Umidjon bular. Naq bo'g'oz. Ishonch hosil qilinib, keyin qo'chqorni ajratib qo'ydik. Hammasi haligindan o'tib, keyin qo'chqarda addinda qilib qo'yilgan. Bayda qisir qo'ydi o'zi yo'q. Xudo xolasa hammasi tug'adi. Xudo xolasa aniq. Necha oylik bo'g'oz bular? Xo'p.
Aksariyati bolalashdi boshlabdi. Oldi bolalashdi bolalashdi boshlabdi. kelganimizda ham, olganimizda ham bo'g'izlari ham bor edi. Qo'yladi badanni qaranglar aka. Ancha semirib. Badanni ancha olibdi. 3 oy bo'ldi dedingiz-a bular tashaganingizga. Akalar, sizlarga ham tavsiya qilamiz. 10 boshdan boshlagan ekanlar. Mana 40 boshga yetdi. Bu qo'yladi qaranglar, xudo xolasa. Yemini yeb. Yayraverasizmi Umidjon Bey kirganda? Qo'ylarimizni ko'rib ko'shanib tursa bo'ldi, qo'y, yeb tursa hashagini. mana akalar hashagi ham qolmabdi. Ittalabga haligi xudo xolasa suvga ham mana sharoitlar cho'tki qilib ketilgan ekan-a. Hashaqirq degan stanoymi bu? Hamma hashakniki bor, yemallashtiradigan Shu yemallashtiradiganni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Hammasi realni bo'lsin. Mana akalar yemini aralashtirib, ustunoylarigacha qilingan ekan mana. Bu nima aralashtiradi? Hozir beyga somon tashadik. O'pshi hamma tashaydigan narsamizni tashaymiz, oxir bitta aralashtirib chiqaramiz. Chiqarib beradi. Hop, akalar mana yem berish jarayonidan ham xudo xolasa bu nima? Umidjon bu nima qo'shimcha bu? Paxtani mana atxoti. Paxtani atxoti. Bu ham qo'yni semirtirishga effekti bor. Effekt bor. Asosan qonini to'q tutib, tagini to'q turadi. Haqiqatan quruq turadi. Ko'p qo'ralarga kiryapmiz, video syomka qilamiz. Video davomida ham ko'rib o'tsa ham kerak, obunachilar. Tagi ho'l qilib beryapti ekan. Ko'p joylarda sinab kelyapmiz buni. Sinovdan o'tganlik uchun berasizlar. Ikkita kamazda to'kdi. Garantiya to'kkan, garantiyasi bor. Mana akalar, paxtani atxotidan qiziqqan narsalarni kommentariyga yozasizlar, savollaringizga javob beriladi. Bundan ham qo'shilganda yemga? Bundan shu, bir martaliga 2 ta qarab beriladi. 2 ta qarab beradilar. Yetadi o'sha. Ertalab 2 ta qarab, kechqurun 2 ta qarab. O'sha 4 ta qarab bo'ladi. O'sha 4 ta qarab bo'ladi. Mana akalar, qo'yni yem beradigan payti bo'lganlar hammasi startda turibdi akalar mana, mashalloh. Hammaga nasib qilsin akalar, mana qo'rada mana shunday qo'ylarni baqish. Ular qaranglar, jonivorlardi. Quloqlari butun variantlaridan akalar. Sariq variantlaridan ham ekspertiya bor ekan akalar mana. Qo'chqorlar ham. Hozir olib kelgan narsalarni mana shu stonokka tashlash ekan, hammasini aralashtirib keyin berish ekan akalar. O'yinxonamizda ham sharoitlar zo'r ekan mana. Salafanlar to'sib qo'yishibdi issiq bo'lish uchun. Qish kunida issiqroq joyda saqlagan yaxshi baribir. Akalar mana Makka ham bor ekan, Makkani Umidjon bu Makkani qaynatilgani ekan. Qaynatilgani. Doim qaynatib beraman. Ko'payib ketgan. Buningga nima aralashtirilgan uni? Bu Makka, xo'p, mana buni turgan narsasi bodomni po'chog'i bu. Bodomni po'chog'i bo'ladi. Bodomni po'chog'i. Yaxvaradi. U qo'ydi yemi pishadi bu mana. Quritib qo'yadi mana. Qaynatganda bu pishib ketadi, yem hisobida ketadi. Yaxshi effekt beradi qo'yni semirtirishga. Makkani qarang aka, katta bo'lib ketganini. Ancha qaynatganini ham topib qo'ying. Mana akalar qaynayotibdi yemimiz. Xudo xolasa bu necha kilo bu qozonga? Necha kilo qaynatgansiz? Qozonimiz o'zi 100 litrlik. 100 litrlik, hop. 15 kilo makka tashayman. 15 kilo makka necha kunga yetadi shunda? 2 kun beraman. Qaynagandan keyin 2 kunga yetadi, xudo xolasa. 40 ta qo'yga 2 kunga yetadi makka. 2 kunga yetadi. Bir xillar bug'doy ham beramiz dedi-yu. Men ham berardim, hozir bug'doy tugagan meni. Shuni o'rniga makka bilan bodom po'choqni beryapti, xudo xolasa. Bug'doy zo'r effekt beradi, hozir menda tugab qoldi. Buni ham effekti yaxshidir. Zo'r effekti zo'r. Akalar, xudo xolasa hamma narsa haqida ma'lumot beryapmiz. Mana makkani qaynatish ekan bundaqa 15 kilo makka 40 ta qo'yga 2 kunga yetadi, xudo xolasa. Bundan nechta qara? Xudo xolasa mana makkani ham shu ustunakka to'kdingiz-a? Hammasini to'kib, hammasini aralashtirgan ekansiz. Chuluq solindi, makka bilan aralashma solindi. Somon ham solib tashladingiz-a? Somon ham soldik. Bunga qo'shimcha nima? Silosmi bu? Silos o'zimizda. Silos. Hammanikida bo'lsa kerak, xolos. Hammada bor. Silos endi buni qo'ydi boqishni ancha osonlashtiradi. Ancha ishni ham tejaysiz, bundan vaqtdan ham yutqizmaysiz-da. Har tomonlama qulay. Har tomonlama qulay, xolos mana akalar. Mana buni toschi. Haligi qancha qo'shiladi buni? 40 ta qo'yga necha qop berasiz bir mahaliga? Shu qopim 3 kunga yetadi. Shu qop 3 kunga yetadi. 3 kunga yetadi, chunki oz-oz beraman. Hop. Qo'ydi ishtahasini, masalan, qo'shilganda ishtahasiga ochib turadi bu. Ko'p bersam ham bo'ladi, tagini ho'l qilib yuboradi bu narsa. To'g'ri, ho'l qilib yuboradi. Ko'p joylarda ko'ryapman, silos ko'p beradiganlar. Ho'l qilib yuborishini o'zim guvohi bo'lyapman mana akalar. Hammasi assortiment bo'lib ketgan qo'ylarga, xudo xolasa. Qo'shdik, xudo xolasa, yana yaqamiz. Yaqaman. Akalar hammasi aylanayotgan mana.
Qo'lda aylantirma, stanoyda aylantirgan afzalagan ha buni. Ha, bir-biriga solishtirib yuboradi. Bir-biriga qarashtirib. Akalar, qo'chqorlarga addinni Makka ham berish ekan mana. 3 ta qo'chqorimizga mana Makkadan addinni yegan, u yeyishini qarang, jonivorlarni. Bunga kepak ham qo'shilar ekan ha, buncha. Bir taqara kepak qo'shamiz. Bir taqara kepak qo'shilar ekan. 25 kilo kepak. 25 kilo kepak. 2 kunga yetadi. 2 kunga mana. Yetadi. Unak yarim kilodan ekanda bir kunga axiratda qo'y. Shunaqa. Akalar, assortiment bo'la haqiqiy qo'yam mazza qilib uyda ham ovqat bo'ladi. Shuni ochamiz. Mana yem bag'dan sho'ra ekan ha. Mana bizga Hammasi Bo'stonoyda afzallik tomoni hamma narsa me'yorida qilib aralashtirib bergan ha, bir xil qilib. bir tekisda aralashtirib beradi. Akalar, makkasi ko'p, kilosi az, ya kepak ko'p bo'lib qolmagan, hammasi bir xilda. Akalar, xudo xolasa yemimiz mana tayyor bo'ldi. Buni berishni boshlayveramiz ha? Berishni boshlayveramiz. Berishdan o'tgan sayti Hop. Vulqon mana, Vulqon apparati. Apparat bu. Kattaga rahmat Vulqon jamoasiga. U reklama qilish emas, reklama qilish uchun pul to'lamaydi ular. Ishimizni osonlashtirildi. oson qildi. Ishimizni ancha oson qildi. Shuqacha 2 soat qarardim shu qo'yga. Mana 10 minutda tayyor bo'ldi. Ayya, ancha rahmat. Akalar, xolasa video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, mana shu do'stimizni mehnatiga qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hammani uyda mana qo'ylab baqish nasib etsin, Omidjon. Xudo xolasa, hammanigida bo'lsa. Bismillah. Akalar, xudo xolasa yem jarayoni. Qo'ylarni qaranglar. Ancha yem o'rganib qolgan ekan qo'ylar, Omidjon. Biladi, o'rganib qolgan. O'rganib qolgan, siz qachon kelishingiz, o'zi qo'yxonaga, qo'raga kirishingizdan bilsa kerak a qo'ylar. Kirishimni o'zi biladi. Abi qo'ylarni ham sizga mehr tushib qolganda, har kuni o'zingiz qaraysiz bularni. Bir xil aytadi, suvli qo'y boqsam baraydi. Unaqa emas, yem hashani o'rnida berib tursangiz qo'y baradi. Faqat shu yem tayyorlatganingizni yemni ko'rib turgani uchun baramasa, Akalar, baramaydi. bu yoqda qo'ylar ham yemga tashna bo'lib turibdi, xudo xolasa. Ular yeyishini qarang akalar. Shunday qo'raga kirib bo'ladi, yeyishini tomosha qilib o'tirsangiz o'zi charchoqlaringiz chiqib ketadi akalar. Xudo xolasa tavsiya qilib qolamiz. Yangi qo'y boqishni boshlagan akalarimiz hamma tartibini tushuntirib o'tib ketdik. Xudo xolasa mana shu ukamiz do'stimizga o'xshab 10 boshdan boshlagan ekanlar akalar. Xudo xolasa 40 boshga chiqibdi mana soni. Hammaga nasib etsin akalar. Shunaqa. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursalaring, sizlarni poddashkalaring bilan xudo xolasa chiroyli video obzorlar qilib beramiz. Akalar, hammasi yem deyapti. Mana akalar, xudo xolasa hammasiga yem tashlandi, ozgina yem qoldi. Mana yeyishlarni qaranglar, jonivorlarni akalar. Bittadan like tayyamaymiz endi bu mehnatga akalar. Xudo xolasa. Mana qo'chqorlar, mana suvlarga ham sharoitlar qilib ketilgan ekan aka, tayyor. Mana akalar, qo'yga ham yemni berib bo'ldik. Xudo xolasa ancha kecham bo'lib qoldi. Videoyimizni yakunlaymiz. Bugunga bizni ma'lumotlarimiz mana shu edi. Mana shu Umidjon do'stimiz bilan yetkazib o'tdik. Umidjon, katta rahmat bizga ajratgan vaqtingizga. Omad, obunachilar ko'rib ayamasdan like tashlab qo'ringlar. Gruppamiz bu YouTube kanalimiz yangi. Qo'llab-quvvatlab turishadi xolasa obuna bo'lib. Xo'p, boqishni boshlaganimizga 2 yil bo'ldi pastda. 2 yilda 40 boshga yetdi xudo xolasa. Xudo xolasa. Tavsiya qilib qolasiz obunachilar. Qolamiz. Bizdan oldin masalan 5-10 yillab hayot qilganlar ham bor-da. To'g'ri. Ko'rib turgan bo'lsalaring kommentariyaga yozib ketasizlar. Chunki sizlarning malakalaring biznikidan ham kuchli. Ha. Ular ham fikrini bildirsa, siz ham kamchiliklaringizni to'ldirasiz. To'ldirib olamiz kamchiliklarimizni. Sizga ham omad tilaymiz ishlaringizda. Alloh chorvangizga baraka bersin. Keyingi safarga xudo xolasa 100 bosh olib keling. Yana video syomkalarni davom etkazaveraylik. Akalar, xudo xolasa mana shu bolani mehnatiga bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etasizlar. Biz sizlarga mana bunday chiroyli videolarni, obzorlar qilishda davom etamiz. Bu Namangan tuman Tepaqo'rg'ondan maxsus video bo'ldi, xudo xolasa.
videoda maksimal darajada sheriklarga ham tanish bilishlarga ulashib ko'rasizlar. Qo'y baqish haqida ma'lumotlar yetkazib o'tilgan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.